Qadirdonlar paxta mahallasiga kelganmiz Olmozor tumani qoraqamishga orqamizdagi uyimiz 3 sotixli yer maydoniga ega hozir buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz uyimizni tashqari tarafdan ko'rib turganingizda ajoyib remontlar qilib qo'yilgan uyimiz burchakda joylashgan katta yo'ldan ham mana bu buyoq taraf mahallani ko'rsatib ko'rsatib o'tamiz bir 60-70 metr masofa bo'ladi uy ichiga kiramiz planirovkasini, sharoitlarini hammasini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz ketdik Qadirdonlar, darvozaxonamiz ko'rishinglar mumkin yopiq darvozaxona va bu yoqdan asosiy binoga kiriladigan eshigi bor bitta yerto'lamiz ham bor birinchi bo'lib hovlini ko'rib chiqamiz o'rtada mana shunaqa chiroyli yashil hudud ikki taraflama e, yo'lak qilingan past tarafda bitta yotoqxona bor ekan endi yani ichiga kirib alohida to'xtalmaymiz va ko'rib turganinglardek buyoq tarafi yopiq qilingan divan qo'yib qo'yilgan televizor ko'rib xullas oilaviy o'tiriladigan joy asosiy bino mana shunaqa ko'rinishda bo'lyapti bu tarafda bitta umumiy hojatxona va isitish tizimlari katelnы ham mana shu burchakda joylashtirilgan endi binoni ichiga kiramiz sharoitlarni ko'rib chiqamiz ma'lumot uchun aytib o'taman bu uyimizda yetti sakkiz yil oldin qurib bitqazilgan ekan planirovkani ko'ramiz ichkariga kirib ketdik hop uyga kirar ekanmiz, o'ng tarafdan boshlaymiz har doimgide bu tarafdan yurib kiradigan bo'lsak do'stlar bitta oilaviy ovqatlanib o'tiriladigan alohida xonamiz bor va дальше yana yurib keladigan bo'lsak bu yerda shinamgina oshxonamiz joylashgan oshxonamizni ichkarisidan biz hammom tualetda ko'rishimiz mumkin mana bu yoqdan uyga kirib kelish bo'ldi va bu yoqdan yurganimizda kattagina bizani mehmonxona kutib oladi mana shunaqa ko'rinishda işte. birinchi qavatimizda ko'rganinglardek bitta yotoqxona bitta o'tiriladigan xona va bitta oshxona bo'ldi endi yani tepaga chiqamiz ketdik ikkinchi qavatimizda ikkita xona bor bittasi bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona ikkinchisi ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona eslatib o'taman qadrdonlar uyimiz 3 sotuvli yer maydoniga ega olmazor tumani qoraqamish paxta ko'chasida joylashgan mo'ljal qoraqamishdagi qush bozor bo'ladi katta yo'lga ham uzoq emas uy egalarini raqami video ostida bo'ladi yana qo'shimcha ma'lumotlarni telefon qilib olasizlar Bilasizlar-ku, biz reklama qiladigan joylarda makler rieltorlar o'ralashmaydi